Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Biz hozir Andijonning Asakasiga keldik. Ko'rib turganlaringizdek, shuni yetalatib turib aylantirib olib kelasiz uskunani oldiga. Mana bu yerda shlankamiz bor. Mana shlanka bor. Shlankadan issiq suv qo'yib berar ekan mana jonavor. Baqa o'tdi. Issiq suvni bunga qo'yilar ekan, bunda hamda pul bo'lib chiqadigan gazablik ishlab chiqaradigan uskuna ekan. Asosiysiki, ko'rib turganlaringizdek, komplekt qolib, pena blok deysizmi, gazablok deysizmi, blok zoti borki, shlaka blokdan tashqari hamma narsani ustakalarimiz yasab, oborib, o'rnatib, hani ko'rib turganingizdek, bunaqa oldida ximikatlari bor. Bu ximikatlardan qancha qo'shish kerak, qatta olinadi, hammasini shu ustakalarimiz yasab chiqaryapti ekan. Video oxirigacha ko'rasizlar do'stlar, 400 mingta bo'lishimizga ham juda mos qoldi. Bittadan podpisatsiya bosib, tanish bilishlarga shunday deb podpisatsiya qilib yuborsalaringiz xursand bo'lardik. Yanada sizlarga shunaqangi ishlab chiqarish, pul topadigan stanoylarni, zo'rlarini, ustalarini nomeradini topib sizlarga yana ko'rsatishda harakat qilamiz. Sizlar ko'p kuttirmaymiz. Necha pul tikish kerak? Bir oyda ichida necha pul topadi? Bir kunning ichida nechta g'ish ishlab chiqariladi? Ya'ni gazablok. Hammasini sizlarga bir video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Bo'lmasa biz video sumkalarimiz boshladik. Ustakamiz o'zlaridan ma'lumot olamiz. Qani ketdik. Toshkentda yangi yo'ldan shu Rustambek akamiz yasatgan ekanlar. Rustambek aka, mana siz uchun maxsus video. Stanoglaringiz bir qator obzor bo'ladi hozir. Mana Rustambek aka tent qo'yilgan ekan, tevasi shlankalarni qo'yib, hamma yo'g'ini. Nasoslargacha qo'yib qo'yilgan ekan. Ichidan suvni totib, nasos yo'mqisimizga tashlab berar ekan, isitib, tentlarni isitib berar ekan. Bu tomonimizda esa mana kluchator ham yo'q, gotovi holatda. Eng qizig'iki, mana suvimizni datchiklarigacha. Bu tomonda suv shlankalarimiz ketgan, hamma yo'q, joy-joyida. Eng qizig'iki, mana bu tomonimizda ham, to'rt tomonda ham tent bor ekan. To'ro tomonga ham tent qo'ysa bo'lar ekan. To'ro tomonga mo'jallangan, keyin qo'yilaveradi. To'ro tomonga tent qo'yishlik necha tonna sig'adi bunga? 2,5 tonna. 2,5 tonna. Demak, buni ichidagi suv ham isib turar ekan-da? Isib turadi. O'rtacha ilmiq bo'lib. Ilmiq holatda buni ham isib beradi, keyin bu tomonga tushib, bu tomonda qaynab o'tib tushar ekan. Abdulaziz aka, bu stanoylarni bizga qaraganda sizda ma'lumot, g'oyani egasi o'zingizsiz. Bir to'liqroq o'zingiz ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum, Farhodjon aka, tuzimisiz? Sog'lar yaxshimi? Hozir sizga bu gazablok stanoyimizni tanishtirib o'taman. Bu gazablok stanoyimiz pena blok emas, polistira blok emas, gipsa blok emas. Bu gazablok stanoyimiz shu yarim kubali. Bu stanoyimiz hozir Toshkentda yangi yo'ldagi Rustamjon aka, Rustamjon aka xotirani stanoyingiz mana shu yerda topshiramiz. Bir kun hozir syomka uchun olib qoldik. Xudo xohlasa syomkani chiroyli qilib jo'natib yuboramiz. Xo'p, stanoyimizni tanishtirib o'tsam, bu hozir birinchi suvdan boshlaymiz. Suv quyiladi. Bu suv isitadigan, suv issiq suv ishlab chiqaradigan anaqamiz. 2,5 tonnali suv isitadigani. Xo'p, bunda mana tayyorlangan narsalar, mana kraniga qolgan narsalar, tent bed, hamma yog'igacha tayyor holatda. Keyin uni bitta pilos tarafi xo'jalik uchun ishlatsa bo'ladi. Bunda moldali bardasini, xullas atalasini desa bo'laveradi. Chunki shu narsasini shu quyib turib, issiq tayyorlatsa bo'laveradi. Tentlargacha bor 4 dona, 2 ta bu yoqda bo'lsa, 2 dona nari yoqda. Qishki kunida bilsanglar, mollarimiz sovuq anaqa barda ichmaydi. Isitib turib bersa yaxshi bo'ladi qo'ymoqlar. O'shanga ishlatsa ham bo'laveradi. Bitta pilos tarafi endi. Shu narsaga ham ishlatsa bo'laveradi. Ishlatdim, mana bu yerda kranni qilib turib, quyib chiqarsa bo'laveradi. Ko'rsatsangiz ham bo'laveradi mana. Mana bu narsalarni ko'rib turib, qancha atalar qolganini, hali barda qolganini. Mana bitta kranni qo'yibda chiqarsa bo'laveradi. Endi ostalarga mana mishalkasini ham ko'rsataman. Mishalkasi ham joy tanlamaydi. Turpoqli joymi, stashkalimi, shebelli joy bo'lsa ham mana o'zim yetalab beraman. Bemalol yetalab aylantirib ishlatsa bo'laveradi. Endi buni bitta afzalli tarafi yangi vipskamiz bu. Endi nariyada mana eski vipskamiz ham bor. Uni ham hozir o'tib turib bir afzorni ko'rsatib beraman, uni ham ko'rsatamiz. Xo'p, buni tanishtirib o'tsam, 380 motor, 1000 kilovatli, 1000 obrotli, 2 ta remerli, mana avtomatlargacha tayyor elektr ishlaydi bu yerda. Ulansa bo'ldi. Keyin bitta plus tarafi aka, buni ichini ochsa ham bo'ladi, tozalab, ertaga mavodo ishlayotgan holatda, mana aytdim, solaydan joyi bor. Qum soy suv loylarini. Bu yerdan mavoda bu narsa qum loy, hali qopmoq kirib ketsa, olish qiyinda, to'g'risi olish qiyin. Mana yerda ochib turib bemalol ochsa chiqarsa ham bo'laveradi. Ochiladi eshigi. Ochiladi. Eshik ochiladi, to'g'ratdingiz, ochilib, ichidagi qop kirib qolgan xashab, mayda chuy narsalar bemalol olib, tozalab ishlatsangiz bo'laveradi. Ertaga endi apparat toza ishlatsa barakasi ham yaxshi bo'ladi. Pokiza, hali buzilmasdan chiroyli ishlayveradi. Zapchaslari ham muammo emas. O'zimizda shu O'zbekistonda shu
narsalar bo'lsa, shunday zapchaslar hamma yerda bor, bemalol. Ishlasa hamma yo'g'i yaxshi. Xo'p, endi buni hozir men qoliblariga o'taman. Bu komplektda shu suv yo'mkisi, shu mishalka, mana bu ko'rsatsangiz, ikkita qolipi, shu bitta resga qo'shib beraman boshlanishiga. Nechiga necha bo'ladi qolipi? Qolipimiz 12 dona g'isht chiqadi-yo. 20 ga 30 razmerdagi g'ishtdan 12 dona chiqadi. Qolibimiz yarim kubali. Yarim kubalini ikkita qo'shib beraman. Bitta pilus tarab buni ham yerda ishlatsa bo'laveradi qolipni, ham relisligini ham qilib beraveramiz. Reskamiz mana. Endi reskamizga o'tsak, reskani o'n qolipdan bitta olami, 10 dona olami, 60 dona olsang reska 1 dona yetadi. Chunki reskada 1 minut ish qiladi xolos. 1 minut ichida bitta qolipni kesaveradi. G'ish boshida bilsanglar, unda bu syomka holatida ham bir ko'rsatib beramiz. Quygan joyiga ham borib turib, bir quyayotganini ham qo'yib beramiz. To'g'riroq. Quyilganda sariq o'xshab yumshoq bo'ladi. Ash holatda haqiqatan ko'pchilik so'raydi, "Tros nimaga?" deb. Arraqsa ham bo'ladi deydi. Sariq o'xshagan yumshoq bo'ladi. Yumshoqligida shu bemalol yo'lga tiqib turib, bemalol kesib chiqsa ham bo'laveradi mana shu holatda. Bemalol. G'ish standart tekis bo'ladi. Mana yerda mana 10ligi bor, mana maqtaratdagi. 10likdan ham chiqarsa bo'laveradi, 20likdan ham, 40likdan ham, 30likdan ham chiqaraveramiz. Qolipimizdan suv, loy, anaqa narsalar chiqib ketmaydi, boshqa narsalar. Chunki standart razmer, xudo xolasi o'zgarishi yo'q bunda. Bu ham oddiy. Bemalol yechib turib chiqarsa bo'laveradi qolipni. Ali bir kishi o'zi bemalol tepsa bo'laveradi qolipni ham. Ali anaqa bo'lsa profilli, aliga yog'ochli yo anaqa tunikali emas. Qalinlik 3-likdan sifatiga kafolat bor. Endi sizlarga xo'p, endi bu qolib apparatimiz komplekt holatda ana qildim. Endi narxiga qiziqqanlar ham bo'lishi mumkin-da. Bu apparatimiz hozir Rustambek aka kelib turib, zakaz qilib, hali o'rnatgan joylarimga olib bordim. Haqiqatda yoqdi, stanoy. Keyin zakaz qildi shu holatda. Yangi yo'lda akamga Ozbay akaga 2000 dollarga qilib berdim shu apparatni komplekt holatda. 2000 dollarga. Bu mishalkasi, suv sirganlari, ikkita qolipi, boshlanishiga ikkita qolipi, shu reskasi, suv yo'mkisi shu apparat holatda. 2000 dollarga keyin bir ikkita qo'shimcha narsalar ham aytdi, ular holatda bo'ldi. Narxini yana yo'lda qilib berishimiz mumkin. Bu o'rgatib qo'yishlari ham ichida-da, to'g'rimi? Hamma yo'q o'rgatish, oborish, dostavkalari. Kelishgandan keyin faqat bu yerdan olib ketish emas. Borib o'rnatib, o'rgatib, bitta dona, ikki dona qolib quyiladi, g'ish chiqadi. Chiqqandan keyin rozi qilgandan keyin pul to'lovini qilishadi. Oldindan zakalatini yo anaqa ishonch anaqa pul berib ketsa bo'laveradi. Qolgan to'lovlari borgandan keyin haqiqatda g'ish chiqib, stanoy mana shu holatda ishlagandan keyin beraveradi. Endi 100 marta eshitganda, 1 marta ko'rgan as deydi. Ko'rib turasi, chiqaraveradi. Keyin bu apparatda endi hozir bu yerda hozir ishlab chiqaradigan joy emas, stanoy chiqaradigan joy emas. Hali ishlab chiqaradigan joy bor, yo'kka borib turib, bir syomka qilib, o'rgatib qo'yib ko'rasizlar u yerda ham. Endi bu eski vipskamiz. Eski deb, eski dorimiz, endi 2-3 yil oldingi. 2-3 yil oldingi. Endi buni endi oldingi anaqamiz. Buni narxini endi aytib o'taman. Chunki narxiga qiziqadi. Birinchi eski degandan keyin, eski biski. 1800 dollarga qilib beraman. Yo'lida bor. Oldingimiz endi mana 110 litrli suv hajmi bor edi. 6 dona qolipga suv doim zapaska turadigan joyi, ke suv nasosi bor edi. Suv nasosi kichikroq edi. Bilsanglar, nariginiki ancha kattaroq. Ko'rsatsam bo'laveradi. Keyin bunda ham mana o'sha holat kabellargacha mana ikki tomonda tent, unda ham shunda. Endi plus tarafi kabelni ertaga birinchi haftaga almashtirib yurmaysizlar. Tayyor holatda. Keyin mollar uchun anu atalasini isitib bermas ekan bu. Yo'q, bu isitib bermaydi, lekin anu isitib beradi. Chunki endi o'zbekchilik ikkitadan uchta narsa ishlab chiqargisi keladi bitta narsadan. Bu atalani asi bardasini isitib qaynatib, u narsa qilib tursa ham bo'ladi. Apparat bo'shagan payt. Endi tozalab olsa ham ishlayveradi. Bu apparatimiz ham o'shanga o'xshagan, damazi balon tushgan. Buzilmaydi, anaqa qo'yib yormaydi. Hali Xitoy anaqa balonlarga o'xshab holatlari yaxshi mana. Keyin buni tozalagan uchun qopqog'i bor ekan, tepadan tozalash kerak. Endi uni mehnati bo'lishi mumkin. Tozalash uchun endi bu listimiz ancha qalin listdan tayinlangan. Yukopka 2lik, 1lik listlar emas. 3lik, 4lik listlardan bo'lgan. Bemalol ertaga movoda tiqilib, anaqa bloypa to'lsa, urib-urib turib, qoqib, yotkizsa, mana chiqib ketaveradi. Lekin anu bir plus talabi yotkizmasdan shu joyda tozalasiz bo'laveradi. Ichida loylar. Bunda ham o'sha 3000 kilovatli motor. 1000 оборот, 2 ремельли, 2 пурутли, балонлар ҳолати яхши. Кейин бунда плюс тараф, бунда ҳам ўша-ўша комплект. 2та қолиб, 12 донали, битта резка, резкани бир кўриб қўрасиз. Стандарт, бир хил, умуман ностандарт жойи, теккизда. Ўша нариги қолибларимиз билан бир хил, тўғрими? Бир хил стандарт ҳамма ёқ бир. Қалинлиги ҳам ҳамма ёқ. Ҳамма ёқ бир хил, профиллар ҳам анча қалин профиллар ишланган. Кўпчилик бел бераверади деди, мана бел ҳам бермайди анча-мунчага. Қалин яхши профилдан бўлган. Ишлари яхши. Endi hozir yana apparatimiz, o'zimizda yana polistirablok apparatimiz. Polistirablok. Voy, polistirablok apparatini biladiganlar bormi? Bilmaydiganlar bo'lsa, mana ko'rib turganlaringdek, pokaydan bo'ladi. Ya'ni poka aralashtirib bo'ladi, yengil bo'ladi.
ısıq bo'ladi, pishiq bo'ladi, baquvat bo'ladi, sinmaydigan bo'ladi. Sinmaydi, mustahkam. Biroz mahaltada urib ko'rsatib beraveradimi? Tashlaman, beraveraman aka mana. Ancha mustahkam, yaxshi bunisi. Keyin buni plus taraf apparatimiz, endi hamma yo'q takomillashyapti. Ham divizorli, ham to'kki ishlaydigani. Bunda plus taraf mana polistirabloy, peynabloy, gipsabloy deb yozmabman. Gipsabloydan chiqarsa bo'ladi, 3ta mahsulot. Bittasidan o'yda. Ha, peynabloy bilan polistirab mana ximikati mana, mana bu polistirani kileyi ham bor, peynasi ham bor, narig bochkalar kile. Qo'sha ximikatlarni qo'shib chiqarib, bu apparatda endi narximizni bir aytib o'taman. Qolipi, bitta ana kompressori bor. Keyin buni ham o'rnatib o'rgatish ichida 1800 dollarga qilib beryapmiz. Xudo xolasa kamini yo'lini qilib beramiz. Yo, o'zi bechalaymiz. Tanjoni sog' bo'lsin. Gap yo'q, bir qator bir tomonlarini ham aylantirib ko'rsatib qo'yildi. Qalaymo, mag'larini nima olasiz? Shlangalarimiz hamma yo'g'i joy-joyida mana. Hayda, mana motorlari, hattoki mana benzinga yuradi, to'g'rimi? Benzinga, ha. Benzin tejamko. Nechta ichadi? Bir kunda 2 litr, 3 litr quyamiz deyapti. Bir kunda, ha? Aha. Hey, mazza-ku mana bir İçini ham ochib bir ko'rsatib beraveraman. İçi mana shinel kraskalangan, shunaqa baravan lisolarda, qani purutdan. Eng qizig'i o'qlari konteynerda ruchkalardan bo'lgan. Chirimaydi, zanglamaydi, ishlashi yaxshi. Hech gap yo'q. Bitta stanokda 3 xil mahsulot chiqarsa bo'ladi. Endi eng asosiy qiziq joyiga keldik. Bu stanoklarimizda ishlatilgan bo'lsa bir kun nechta, necha pulgacha daromad qilsa bo'ladi. Endi bu stanokda ma'lumot o'tib ko'rsatsangiz, endi yangi pishiq yangida. Shu holatda stanok bo'lsa, bu mishalkani o'zgartirish shart emas. Qolib ko'paytirish uchun suv yomg'isa umuman o'zgartirish shart emas, chunki bu 100 ta qolibgacha mo'ljallangan, mishalka ham 100 ta qolib. Qolib ko'paytiraverasizlar. Mana masalan, endi boshlangan odam baribir katta ishga kirib ketmaydi-ku. Boshlanishga 10 ta qolib olsa, 10 ta qolibdan 100 dollargacha, 750 ming so'mgacha daromad qolaveradi. Keyinchalik 20 ta, 30 ta, 40 ta, mana shu 80 tagacha ham qilib berdim qolibdi, katta joyga relislik qilib. Lekin shu narsa o'zgargan. Videolari bormi shuni? Videolari bor, uni bir tashlab beraman, rasmlarini qo'yib ko'rasiz bu holatda. Hozir endi apparatimiz olsa, o'rnatgan joyimiz ham bor. O'rnatgan joyimga u ham o'rtacha holatda boshladi. Boshlanishga 2000 3000 dollar pul tikdi. Keyin qolibiga yana 2000 3000 sarfladi. Pastda hozir ishni yaxshi boshlayapti. 20 ta qolib qo'yganman. Ishlash hozir hamma yo'q, yaxshi. G'ishlar ham yaxshi chiqaryapti. Kuniga hozir ash odam 20 ta qolib bilan 200 dollar atrofida daromad qilyapti hozir. Sof 200 dollar. 150 dollarga ham tushiryapman deyapti. Endi daromad yaxshi. 150 dollar, 200 dollar kuniga ham emas. Bir oyda ham shu 3000 dan oshib ketadi. Aka, shu o'sha gazablok, penablok, paristablokni ishlab chiqaraman deydiganlarga sizga bog'lanishaversam? Bemalol bog'lanishaveradi. Polistirablokmi, penablokmi, gazablokmi maslahatlar beraveramiz. Ishlab chiqarishlar, ximikatlarmi, hali qoliblar so'raydimi? Masalan, apparat olmaganlar bo'lsa ham, qolib so'rasa, qolibini qilib beraveramiz, reskasini qilib beraveramiz. Keyin ana plus tarafi chorvachilikka kirib ketaveramiz. Asa suv tent isitma beraveradi. Endi plus tarafi ichidagi mikser ham qo'yib beraveramiz. Hali bardani tinib qolgan bo'ladi, ko'p holatda aralashtirib ham beraveradi. Endi molga yaxshi qarasang yaxshida va qo'y, poy, sigir, novvoslar hamma yog'i ichaveradi. Ichida parra ham qo'yib aralashtiradigan qilib beraveraman. Masalan, endi g'ish uchun olmasa ham parrandachilik asa anaqa mol uchun ham olsa bo'ladi, qo'y, poy, chorvachilik uchun ham. Tayyor holatda. Tanjoning sog' bo'lsin. Aka, men gapirgandan bir ko'rgan afzal dedi-yu, shu ishlab chiqarilayotgan joyiga ham borib bir qator ko'rsatsak bo'ladimi standartlarimiz? Albatta, ko'rsatib, hatto chiroyli qilib, hozir afzalni qilib berasiz, xolos. Bo'lmasam yo'l olamizmi sehimizga? Bo'ldi, olib borib, shu yerda ham ko'rsatib kelamiz. Mana do'stlar, o'sha gazablok ishlab chiqarilayotgan joyga yetib keldik. 1000 tadan ortiq terib qo'yishibdi. Hozir safety chekramizda nechta qolib bor, qanaqa ishlatilyapti? Qorong'i tushib qolgan, iloji boricha tiniq kachitvalarda olishga harakat qilamiz. Mana, o'xo, bitta, ikkita qoliblarini uje chiqarib, tozalab, tayyor qilib qo'yishdi. Mana ikkitadan razmer leskalarimiz bor ekan, mana leskalar turibdi ekan. Gap yo'q. Va xormela. Assalomu alaykum. Keling aka, Farot aka. Va kelaverdi endi. Bu endi o'sha sizdan uskuna olgan akamiz, to'g'rimi? Shu akamiz, o'rnatdi, mana ishlatyapti bemalol. 20 ta qolib bilan beradi-yu? Ha, 20 ta. 20 ta qolib bilan boshlagansiz-a? 20 ta qolib bilan boshlaganmiz boshida. Hozir mana shu yerda bitta joy turadi xolosmi stanogimiz? Bu turadi, Ariston turadi. Mikser borib yuraveradi. Yurgizib ko'raveradi? Ha, yuraveradi. Mana yur. Shu qon yo'q. Remini almashtirsa almashtirmaysizmi? Yo'q, remini almashtirmayman. Necha 3 oy dedingizmi? 3 oy
Bir günün içinde neşte adam neşte kuyu yaptı bunda? 3 kişi işleyemiz 360 lira çıkaramız. Zekasıya karar. 360 lira? Zekasımız köp olsa çıkaramız. Mesela yakış hareket kılıyorduk ama bu siz bir günün içinde neşte çıkaramız? Ben 20 lira kalıp bizi bile. 360 liradan köp çıkaramız. 360 liradan köp çıkmıyor. Kış gününde 200 lira da çıkaramız. Aha. Yazdık ki 360 lira çıkaramız. Yaxshi daromad qiladigan bo'lsa, mana shu uskunani olib, masalan, o'zingiz deylik, oyiga hisoblaganda necha pul daromad qilasiz? Oygami? Quyilisham, 2000, 3000. 2000 dollar, 3000 dollar atrofida daromad bo'ladi. Sof foyda ishchilardan tashqari? Hammadan tashqari. Hozir bir dona g'ishtdan qancha foyda qolyapti? Bir dona g'ishtdan 5000 yo 6000 qoladi. 5000 6000 atrofida foyda qoladi. Gap yok. Böyle kalıplarımız tayyor. Şimdi kışta sıfatıya geliyordun bu şey, sıfatı kan değil. Mesela şlaka blok, pena bloklardan birleşeladı mı yok? Birleşeladı. Ondan ama tıketse geri. Sınav kursu bu adam burada. 500 marka semen ha. Değil mi lan sınav kursu? Bu 500 marka mı? 40 semen? Yok bu 400 marka da okuyabız. 400 marka. 400 marka da okuyabız. Kırgızstan semen ha. Kırgızstan semen. Kan markalar olsa hamasla kuyular olur ki. Farkı yok ha? 700 markadan bu görüş yeri zor çıkıyor. Bazı bana gaza buluyoruz bana terip taşadı. Vurup sınavçılar çekiliyor o zaman ha? Sınavı abi kör diye ki. Oh. Malat oyan. Kattı malat oyan ha? Aylantır ağlardan ha vurup kör öyle. Valla. Ana sıfat. Ne bu perigörot kiyası? Perigörot kiyası. Ne yani ha? Ya bak soptu oladı. Perigörot kiyası 12 ligi yan bari 14 ligi. 14 12 ligi var, 12 ligi. 12 ligi, 10 ligi var. Şöyle garotka. Hazır, ne işte var mı şehirde? 1600, 1700 de var. 1600, 1700 dağına var, tayyar. Hazır, kilen kütü yapız mı şimdi bunlar tayyar çıkarıp koyup? Zakas. Zakasımız hem var, hoş tatlıyor mu? Zakasımız o kadar. Aha. Demek ki, zakasga quyilyapti hozir faqat. Kim buni gipsi bilan haliga pena bloydan haliga farqi deydi-yu. Bu gaza bloy, lekin gipsa bloyni bilsanglar, gips miqdori ko'pligi uchun, namligi uchun hali bunday qilsa uqalanib ketadi. Nam tegan, hozmaydi. Lerkin yomg'ir yog'di. Qani to'xtanglar, bunday qilinglar. Qo'l kirmaydi. Bo'lmas ekan. Bunda bo'lmas ekan. Tek ko'rsangiz ham bo'ladi, gumlar. Hozir mana gaza bloy, gipsa bloyni qilsa sho'rlab kelay, uqalanib ketadi. Bormi gipsa bloy? Tap chiqin deb ko'raylik, suv tegan. Olinda. Endi bu mana suv tegan, o'z suvda turibdi-kan, o'z mana loy ekan ham mana. Mana suv turibdi mana ukalanish yo'q, chunki standartga javob beradi-da, namchilik, suv bossami yo, suvda qolsami. Qo'lim pachasi kelsa kerak. Oho, nima ketyapti-yu? Gipsa bilan endi, endi gipsa bilan ikkinchi etaj, uchinchi etajga qilsa bo'ladi uy ichilariga. Uy ichiga, tashqariga. Lekin tashqariga, ichkariga ham hamma yo'q, lekin gaza bilan aytadi. Uy qursa bo'laradi gaza. Uy qursa javob. Lekin go'z standartdan o'tgan. Zardivorlarda ham bemalol qilsa bo'larkan, shunday qilib o'tkazib qo'yadi. Bemalol, bemalol, bo'laveradi. Sifat ancha yaxshi bo'ladi. Keyin haligindagi qurtqumizga, kalamiz, sikollar haligi kemirmaslik uchun haligi fibra ham qo'shyapti. Haligi qanor urganimiz, bitta ko'raylik-da. Fibra ham qo'shyapti. Fibra ko'proq ashuv uchun kerak-da. Qurtqumizga, kalamiz, sikollar haligi kirmasligi uchun. Biraz ancha mayda-mayda zarra olib yopib ketdi. Mana chekmaydan ko'ring, qirib olinglar chekkasida mana. Mayda-mayda zarra-zarra olib turib o'zi kelib qoladi mana. Bir xilda. Og'zingni qisang ham. Har bitta joyi chachilik. Ertaga uyda beton yorilsa ham g'ish yorilmaydi. Ikki o'xshab chiqib turar ekan-da. Achib ko'rsa, zich qilib turadi-da u tala. Loy shuvoq qilsangiz ham somonli loy shuvoq va somonsizi bor. Somonga o'xshab turibdi. Qo'li tukchali ham parchalanib ketadi. Hoy, gap yo'q. Standart narsalar. Demak, standartga javob beradigan g'ish. Gaza blogimiz, o'zidan ko'rdilaringiz sifatlarini, ishlab chiqarish standartlarini hammasini. Abdulaziz akamiz o'zlari chiqarib, standartlarini hamda mana standartlashtirgan akamiz hamda shu gaza blokni ishlab chiqarib, vodiy bo'ylab Andijonga mana kimgadir g'ish kerak bo'lsa, akaga murojaat qilishaveradi. Menga esa ham nomerini beraveraman, janob telefon qilib, sifatini ko'rib zakaz qilishaveradi g'ishga. Gap. Necha kunda tayyorlab olasiz birini? Mingta zakaz bersa. Bir hafta da, bir hafta peki. Ha bo'ldi. Mana shunaqa da, hammaga sifat bir xil, lekin. Biz hozir dom bilan ish qilyapmiz. Shartnoma qilib.
Az domga qo'yapmiz zakasiga. Ha, demak az domga da bular, to'g'rimi zaka? Zakasiga qo'yapmiz. Ha, domgagilar shotdan sizga tashlab berishadi. Shotdan turib qo'yishadi. Hech gap yo'q. Demak shotam bor, dom. Ha, sifat yaxshiligi uchun dom ham olyapti-da. Firma, firmachilar. Firma sifatni yaxshi narsani oladi. Demak, firmachilarda ham hamkorlikka chorlab qolarlar. Do'stlar, videoni qo'ldan kelgancha to'liq qilib o'qishga harakat qildik. Videomizda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qolamiz. Kamera hozir spichkalar o'tirganimizda qanchalik qorong'i tushganini ko'rdingiz. Iloji boricha yorug' katsalarda sizlarga tiniqroq qilib syomka qilib berishga harakat qildik. Doimo sog' bo'linglar deymiz do'stlar. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha.